$1000 riskka tayyormisiz? $10,000 men bitta proyekt o'ylab topdim. Proyekt o'ylab topmadim, bitta kontent uchun g'irt bergan odam bo'lish kerak. $10,000 pul tikasiz. 210 kvadratli xonada 16 tonna kompost bilan siz bilan qo'ziqorin o'stiramiz. Faqat shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqaradigan odam kerak. Yo aka video syomkani olmang demang dedi. Har kuni qilayotgan ishimizni ijtimoiy tarmoqqa qo'yib boramiz. Keyin interesini ko'rsatamiz. $10,000 tikib, bu $10,000 to'g'ri, lekin ko'p xona arendasi, yog'ib, sevetga, pevet, boshqa narsalar, kompost, to'rov, hech bola so'ralmaydi. O'rgatishi hammasi o'zida bo'ladi. Xohlasanglar o'sha $10,000 foydasiga ham, zarariga ham sherik ishlaymiz. Xohlasanglar $10,000 tikasizlar, hamma narsani o'rgatamiz. O'zingizlar foydasini olasizlar. O'sha $10,000 pulni chiqarib, foydasi nech pul chiqdi, o'zi kompostga nech pul ketadi, to'rovga nech pul ketadi, hammasini o'rgatamiz. Dilar interes. Kompostimiz haqida ham, keyin o'rgatishimiz haqida ham, necha kilo olishinglar, necha pul foyda qilishinglar haqida o'zingizlar uchun ma'lumot beramiz. Keyin boshqalar ham shu ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramlarda kuzatib borishadi. Qiziqqan odam bo'lsa aloqaga chiqsa, tayyor bo'lib, risk tushunadigan, tavakkal tushunadigan, Allohga ishonadigan odamlar bo'lsa, bemalol chiqsin. Xudo xolasa, biz qo'limizdan boricha o'rgatamiz. Avvalambor Xudo nasibamiz yozilgan bo'lsa 3-faza yoki 1-faza, xohlasanglar 3-fazada, xohlasanglar 1-fazada. Narx-navo qimmat bo'lib tursa, inshaalloh yaxshi natijalarga olib chiqamiz.